Videoni boshlashdan oldin like bosishingizni so'rab qolamiz. Agar kanalda mehmon bo'lsangiz, albatta kanalga obuna bo'ling. Salom muxlislar. Ushbu video muhtasham 100 yil seriali suratga olinayotgan paytda oilasi buzilib ketgan turk aktrisalari haqida. Muhtasham 100 yil serialining suratga olish jarayoni aktyorlar hayotiga ta'sir etmay qolmagan. Birinchi Pelin Karahan. Aktrisaning turmushi dars ketishiga juftlik bir-birini vafosizlikda ayblagani sabab bo'lgan. Shuningdek, Pelinning turmush o'rtog'iga Muhtasham 100 yil serialidagi Mehrmoh va uning turmush o'rtog'i Rustam bilan birga olingan sahnalar yoqmagan. Karahan roldan voz kechishni istamagani oqibatida juftlik 2003-yilda ajrashgan. Shundan keyin ikkinchi marta turmushga chiqqan aktrisa bugungi kunda ikki o'g'ilning onasi. Ikkinchi Nur Fettah o'g'li. Serialning boshida aynan familiyasi bilan suratga tushgan aktrisa keyinchalik qizlik familiyasida namoyon bo'la boshlagan. 2013-yilda turmushga chiqqan Nurning oilasi buzilishiga faoliyatidan ortib oilasiga yetarlicha vaqt ajrata olmagani sabab bo'lgan. Oradan vaqt o'tib esa juftlik yarashib olgan. 3-chi Ezgi Eyib o'g'li. Aybiga rolini ijro qilgan aktrisa Ezgi serialda Shahzoda Mehmet sifatida ma'lum bo'lgan Gurbey Eleri bilan 2011-yildan buyon munosabatda bo'lgan va turmush qurishlariga bir baxya qolgan. 2013-yilda hammasiga nuqta qo'ygan sobiq sevishganlarning ajrashish sababi aniq emas. Juftlikning kelin-kuyov sifatida tushgan surati esa boshqa bir serialdan olingan xolos.